Assalomu alaykum, foydali maslahatlar kanalimizning aziz muxlislari. Bugun men sizlarni diareya hamda meda kasalliklarida asqatuvchi tavsiyalar bilan tanishtiraman. 10-12 gram kashnich urug'ini yanchib, sovuq suv bilan ichilsa ich ketishini to'xtatadi. Qorag'at mevasini suvda yarim soat qaynatib, kuniga 3 mahal ichilsa ham ich ketishini to'xtatadi. Shoxtut mayizi asal bilan yeyilsa, ich ketishiga davo bo'ladi. Surunkali ich ketishida guruch yuvilgan suvni ichish ham foyda beradi. Bir dona anor po'stini qaynatib ichish diareyada koni foyda. Diareyaga chalingan bolaga odatdagidan ko'proq suyuqlik ichirish lozim. Bolaga suyuqlikni oz-ozdan har 7 daqiqada ichirish lozim. Agar bola qayt qilsa, suyuqlik ichirishni to'xtatish lozim. Ich surish paytida shirinliklar va gazli ichimliklar ichib bo'lmaydi. Har kuni 5 gram sariq bedani 1 stakan suvda qaynatib ichilsa, meda xastaliklariga davo bo'ladi. 1 piyola quritilgan o'rik 1 litr suvda qaynatiladi. Uni ertasi kuni qorin och mahal ichiladi. Bu malham meda haroratining ortishiga davo bo'ladi. Muntazam behi yeb yurish meda qizishi va boshqa xastaliklarga davodir. Dasht yalpizini yanchib 1 litr suvda qaynatiladi. Har kuni 5 gramdan ichiladi. Bu suyuqlik medadan turli chiqindilarni haydaydi. Oshqovoqning quritilgan po'stini yanchib yeyilsa, medadan qon oqishini to'xtatadi. Moychechak, ya'ni ramashka gulini choy kabi damlab ichib yurilsa ham meda yarasiga shifo bo'ladi. Sog'lom bo'lishni o'rganishdan foydaliroq bilim yo'q. Salomat bo'ling.